Salom do'stlar, siz O'zbekim TV kanalida siz bugun e'tiboringizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Sevimli o'qituvchi deb nomlangan drama va jinoyat janridagi filmning qisqacha mazmuni bilan tanishasiz. Do'stlar, bundan ham zo'r filmlarni ko'rishni istasangiz, videoga like bosib kanalga obuna bo'ling. Filmning to'liq qismini kommentariyadagi Telegram kanalda tomosha qiling. Hamkorimiz Mosbet kompaniyasi barcha sport o'yinlari uchun eng yuqori kayfiyatlarni tayyorlab qo'ydi. Shunday ekan, futboldagi bilimlaringiz orqali har kuni mo'maygina pul ishlab olishingiz mumkin. Buning uchun hoziroq omad manzili orqali ro'yxatdan o'ting hamda omadingizni biz bilan sinab ko'ring. 3 million so'm bonus puli olish uchun kerakli so'z kommentariyada qoldirildi. Tanishing do'stlar, bir yoqimtoy qizning ismi Devon. Uning yoshi 17-da. O'tungi vicherinkada Will ismli o'qituvchini yoqtirib qoladi va darhol uning oldiga borib, u bilan tanishadi. Keyin qiz dugonasi bilan hojatxonaga kirishadi va Will haqida suhbatlashishadi. Qiz bir o'zi raqsga tushayotganida Willga qarab tikiladi va xayolida bir nimalarni o'tkazadi. Vecherinkadan qaytayotgandan so'ng uyga kelib noutbukini ochadi va Will haqida ma'lumot to'playdi. Ertasi kuni u maktabga keladi va dugonasi bilan suhbatlashib ketishayotganida Willni kabinetida kiyim almashtirayotganini ko'rib qolishadi. Will yangi kelgan o'qituvchi bo'lganligi uchun o'quvchilar bilan tanishadi. Keyin sobiq xotini bilan uchrashadi va qizlari haqida gaplashishadi. Will xotini bilan ajrashgandan so'ng qizi bilan qolgandi. Devon esa go'zallik saloniga boradi va bir zum o'zining fantaziyasida Will bilan sinf xonasida xayolini egallab olgan ishlarni qiladi. Go'zallik salonidan chiqqandan so'ng Willni oldiga boradi va uning kabinetida Willning uyini kalitlarini ko'rib qoladi va hech kimga bildirmay kalitni olib, nusxa qildirib oladi. Will o'zining yangi tanishgan sevgilisi bilan ovqatlanib o'tirgan paytda qiz uning uyiga boradi va u yerga kirib hamma joyini ko'zdan kechirib chiqadi. Shpet Will va uning sevgilisi kelishadi. Devon ularni kelishganini sezib qoladi. Pastki qavatga qaraganda Will va sevgilisi bir-birlaridan bo'sa olishadi. Devon ularni ko'rib Willni rashk qiladi. Qiz ularni kuzatib turganida ikkisi jinsiy aloqa qilishadi. Qizning jahli chiqadi va ularga sezdirmay chiqib ketadi. Ertasi kuni Devon Willning ko'zlarini o'ynatish uchun yarim yalang'och kiyinib maktabga boradi. U to'g'ri Willning oldiga keladi va o'qituvchi unga kiyib olgan futbolkasi chiroyli ekanligini aytadi. O'quvchilar esa qizni kiyib olgan kiyimidan hayratda qolishadi. Qiz joyiga o'tirib, yana xayol surishni boshlaydi. Qiz dugonasiga haqiqatdan ham Jimni sevib qolganini aytadi. Dugonasi esa unga agar biror kim bilib qolsa, Jimning hayoti xavf ostida qolishi mumkinligini aytadi. Devon Jim bilan oilasi haqida gaplashadi va Will unga qizi borligini aytib beradi. Devon kiyim do'koniga borib, o'ziga ichki kiyim sotib oladi. Keyin u kechki ovqatni otasi bilan birga qilishadi. U otasiga Jim haqida aytadi va u bilan uchrashayotganini qo'shimcha qiladi. Lekin uning kimligini aytmaydi. Shu payt ularning oldiga otasining do'konasi keladi va qiz ularni tushunib, ularning oldidan ketadi. Ertasi kuni maktabga borgan paytida Jimga qo'ng'iroq bo'ladi. Jim jismoniy tarbiya darsini o'tayotganligi uchun go'shakni Devon ko'taradi. Jimning xotinini sekretari qizini yasidan ololmasligini aytadi. Keyin Devon Willning qizi bilan tanishib olishi uchun uning bog'chasiga boradi. Bog'chadagi ayol qizni tanimaganligi uchun Jimga qo'ng'iroq qiladi va qizga go'shakni beradi. Devon unga sobiq xotinini vaqti yo'qligi uchun yasiga borolmasligini bilib, qizni oldiga kelganini aytadi. Jim Devonga qizalog'ini olib ketishga ruxsat beradi. Qiz Jimning uyiga borishi uchun qizchaning qo'g'irchog'ini olib qo'yadi. Bir necha soat o'tgandan so'ng Jim qizga qo'ng'iroq qiladi va qizi qo'g'irchog'ini yo'qotib qo'yganini aytadi. Devon qo'g'irchoqni mashinaga tushib qolganini va uni olib borib berishini aytadi. Telba qiz magazindan sotib olgan ichki kiyimini kiyib, yana o'zi bilan o'zi xayolda bir nimalarni qiladi. Bir necha kun o'tgandan so'ng Devonning otasi qizining sinfdoshlariga ekskursiya tashkil qiladi va ular musobaqa bahonasida boshqa bir shaharga borishadi. Jim o'quvchilariga Devonning otasi hammasini tashkil qilganini aytadi. Qiz do'kondan olgan kiyimini kiyib, Jimning xonasiga boradi va ko'z yosh to'kib, yigiti tashlab ketganini aytib yolg'on gapiradi. Lekin uning niyati Jim bilan jinsiy aloqa qilish edi. Lekin o'xshamay qoladi. Keyin ikkisi o'tirib suhbatlashadi va Jim uni tinchlantirish uchun unga yoqadigan so'zlarni gapiradi. Ikkisi Jimning xonasi tomon kelishadi va qiz undan endigina bo'sa olmoqchi bo'lganida Jimga qo'ng'iroq bo'lib qoladi. U xonasiga kirib ketadi va qiz ortiga qaytib, dugonasiga qo'ng'iroq qilib dardini doston qiladi. Ertasi kuni ular musobaqada g'olib bo'lishadi va ortlariga qaytishadi. Jim o'quvchilariga ta'tilgacha maktabda qolishini va boshqa shaharga ketishini aytadi. Oilasidagi muammo uni ketishga majbur qilganini qo'shimcha qiladi. Gap nima haqida ekanligini qiz tushunadi va xavotirga tushadi. Bir necha kun o'tgandan so'ng Devon mashinasida Jimning sobiq xotinini urib yuboradi va u halok bo'ladi. Qiz darsda o'tirgan paytida Jimning sobiq xotini avtohalokatga uchrab, halok bo'lganini xabarini berishadi. Oradan bir hafta o'tadi va qiz Jimning uyiga keladi. Jimning xotinining suratlarini tomosha qilayotib, xayolida Jim bilan jinsiy aloqada bo'ladi.
Shpet Jim keladi va ular halok bo'lgan xotini haqida suhbatlashadi. Qiz uning qo'llarini ushlab, his-tuyg'ularini va har doim xayolida bir nimalarni qilganini ochiq-oydin aytib tashlaydi. Jimning jahli chiqadi va qizni uydan chiqarib yuboradi. Keyin Jim bo'lgan ishlarni sevgilisiga aytib beradi. Ertasi kuni qiz unga qo'ng'iroqqa javob bermaganini aytib, ikkisi tortishib qolishadi. Qiz unga umuman tinch qo'ymasligini aytib, do'q-po'pisa qiladi. O'sha kuni tunda qiz Jimning uyi oldida ichib o'tirgandi. Politsiya keladi va qizni yoshi yetmaganligi uchun so'roq qilgani olib ketadi. Otasi yetib keladi va Jim uni zo'rlaganini aytib, unga tuhmat qiladi. Politsiya Jimni yoshi yetmagan qizni zo'rlaganlikda aybdor qilib, uni uyida qo'lga oladi. Hamma joyda ular haqida xabar tarqala boshlaydi. Keyin Devonning dugonasi Jimning sevgilisini oldiga kelib, qiz hammasini o'zi o'ylab topganini aytib beradi. Ularni Devon ko'rib qoladi va jahli chiqib, Jimning qizchasini bog'chadan olib ketadi va Jimga qo'ng'iroq qilib, qizi u bilan ekanligini va aytilgan manzilga yetib kelishini buyuradi. Jim qiz aytgan manzilga boradi va qiz unga birga bo'lish uchun shu ishni qilganini aytadi. Jim qizga "Mayli, biz birga bo'lamiz. Sen ham menga befarq emassan" deb aytadi. Qiz xursand bo'lib ketadi va uning sobiq sevgilisini mashinasida urib yuborganini aytib qo'yadi. Qiz barcha qilgan ishlariga iqror bo'ladi. Jim puxtalik qilib advokatiga qo'ng'iroq qilib qo'ygandi. Ularning suhbatlarini advokat yozib oladi. Keyin politsiya qizni qo'lga oladi. Jim qizini qutqaradi, qiz esa qamoqqa tushadi.